Assalomu alaykum. Mening ismim Muhammedova Malika. Yoshim 13-da. Mana shu arab tili kursida arab tilini noldan o'rganishni boshladim. Oz muddat ichida ancha ko'p ma'lumotga ega bo'ldim. Darslar juda to'liq, o'z vaqtida va turli o'quv materiallari yordamida juda ham yaxshi o'tilyapti. Barchalariga, xususan Target o'quv markaziga kattakon rahmat. Assalomu alaykum. Mening ismim Durdona. Shukrladaman. Target o'quv markazidan arab tilini o'rganishni boshladim. Ustozimiz Nozima opa Arabistondan turib bizlarga onlayn dars o'tkazdilar. Mani ko'nglimga juda ham yoqdi, ma'qul bo'ldi. Aniq, tiniq va ravon. Hammasi tushunarli. Assalomu alaykum. Ana muqaddimukum nafsi. Ana ismi Asmiddin. Umri 10 sanawat. Ana uzbeki. أسكن في تشهد أدرس في مركز تعلم تارجيت أتعلم في اللغات العربية هي لغة جميلة وعنية أنا قباح وزحي لغة فأهلا بكم أيضا معنا في تعلم والسلام عليكم ورحمة الله.